Assalomu alaykum hammaga. Mana bir мост прицеп imizni sotdik. Birinchi число, 2026-yil 18 yanvarmi? 18 yanvar kuni. Sirdaryodanmisiz, aka? Sirdaryo Baxt. Sirdaryo Baxtdan kelib nima qildilar? Xarid qildilar. Kecha telefonda gaplashgandik. Bugun kelib tayyor aravani bittasini oldilar. Bir kubga 260, 15 lik Lasetti balonlar, balon holatlari ideal holatda. Amortizator ressor bo'ladi. Mana Sirdaryoni mashinasi. Решётка lar olinib qo'yiladigan tentlar bilan qilib berdik. Tentni mashinani ko'tiga tashladilar. 1.40 ga 260 Schwillerdan. Taglari буровой труба. Mana taglari буровой труба. Amortizator ressor bor. Taxlab berdik. Buni narxi nechi pul desangizlar, 11 million so'mga qilib berdik. Фаркоп установка lari, tentlari ichida mana. Mana. 1.40 ga 260. Adres Samarqand Jomboy, katta trassani ustida. Bu yoqdan kelishi Unzot Manzotni o'tgandan keyin bu yoqqa o'tib ketsangizlar, Toshkentga o'tib ketasizlar. Mana Sirdaryoda akalarga taxlab berdik.